Burun qachon yerga tegadi? Yerga. Burun ham yerga tegadimi? Yerga yotganda tegsa kerak. Yo'q. Topamadingizmi? Yo'q. Topamadingiz. Namoz o'qiganda, sajda qilganda o'shanda burun tegadi. Kim o'rgatdi sizga buni? Voy jonim, dadajonim, adajonim, voy jonim. Yana savollaringiz bormi? Qanaqa? Qur'on ikkinchi oti nima? Furqon. Laqabichi? Qur'on laqabi bo'lmaydi. Bo'ladi? Yo'q. Ayting. Majid. Nechinchi yilda yozilgan? Buni ham bilmayman. 611 topamadingiz. Qaysi tilda yozilgan? Arab tilida. Qaysi oyda yozilgan? Bilmadim. Ramazon oyida topamadingiz. Eng kichkina sura. Bilmayman. Kafsa sura topamadingiz. Aytib beraymi? Inna tayna karkos alfa salli robbik va hal. Inna shanayi qo'qvali botar.